Elhamdülillahi nehmedu ve nesta'inuh ve na'udu billahi min şurur enfusina ve min seyyiat a'malina. Men yehdihillahu fela mudille lehu ve men yudlilhu fela hadiye lehu. Neşhedü en la ilahe illallahü vahdehu la şerike lehu ve enne Muhammeden ibn Abdillah resuluhu ve khatemen nebiyyin sallallahu aleyhi ve sellem ve ala alih. Amma ba'du. Muhterem ehli İslam, ehli iman, aziz mümin Müslümanlar. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Allah ke hem olsun. Yaratken Rabbimizge şükranelerimiz olsun. Yine sizge bizge nasip bo'layotgan Allah'ımını bir cuma günlerini, tünlerini hayırlik, berekat kılıp, undagi dualarımızı, undagi ilticalarımızı, undagi münacatlarımızı icabet etsin. Hak kelamı mecididen. Euzu billahi mineşşeytanirracim. فإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان. الله أكبر. يا رسول الله sizden adam zatlar meni soraydılar. Tafsirde aytgan ki Hazreti Peygamberimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'nin aldılarına adamlar gelip eşyetkenmiş. Allah'ın Resulü, Rabbimiz bizi eşti yaptı mı? Eştmeyetken bulsa tağı taşlarına çıkaydık. Allah'a bakıraydık eşitsin. Deyip soraydılar sizden ya Resulullah. Ularga eytin. Fe inni karibun. Resulullah. Bendelerimge eytin, men ülerge yakınmen, yakın durmen. Yakın durmen. Eytinler, bir ayette eytken ki, min heblin verid, can tamirlerden yakınmen. Can tamirlerimizden yakın. Bizge yakın Rabbimiz. Ucibu da'vete da'i izâ da'an. Allahu Ekber. Mene şu Allahümme hak ve desuledi. Allah'ın Resulü eytin ki, bendelerim menge karab dua kıseler icabet kılemen dedi. Muhterem mezler, bundağ mene aman küller, mene bundağ bir eyyamlar, bundağ bir yaşlı bir haletler, cümaler gedeyip yuvunup, terenip, özümüzge karab arab yürüp, etirler seyip, hoşuyu olup, Allah'ımı beytige basıp giden kademlerimizge Allah'ım acir versin, sevap versin, günahlarımızı geçirsin, hidayetige başlasın, yakınman, davet etsin, dua etsin, bendelerim icabet kılemen deyipti ki, Allah'ım dualarını vereceğimizden icabet etkin. Saniyen Hazreti Peygamberimizge, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemge, durudu salavat ve salamlarımız olsun. Muhterem azler, elhamdülillahi vel minneki, nihayette bir güzel mevzu bugün ki, sizge bizge bütün Uzbekistan'ın ahalisi hazır mene şu Cuma'da Respublika'nın 2000'den aşık cami mescidi de ailenin nefaka bilen te'minleş otenin bürçüdür degen mevzu verilgen. Ailenin nefaka bilen te'minleş otenin bürçüdür. Hazır bitteki dol zarpligi bunun ehemmiyetini inşallah birgelikte okup örgenemiz. Nafaka degani nafaq tunel degani. Tunel. Bu yog'i ham ochiq, bu yog'i ham ochiq. Ha, munofiq. Munofiqqa bechorani qalbi ham tunel, ichida iymon yo'q. Bir yoq tomoni iymonga qaragan, tunelni boshi tunelni ikkinchi tomoni kufrga qaragan, o'rtasi bo'mbo'sh. O'shani otini munofiq deydi. Bomboş. Endi bu nafaka sözü qayerdan keldi bizge? Allah'ım ayeti de eytedi sure-i Nisa'da. Euzu billahi mineşşeytanirracim.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. Mana shundan qolgan. Aytadi. Erlar xotinlar ustidan oilada rahbardirlar. Voy o gaplarni qarang. Erlar oilada ayollarni ustida oilani boshqarishda rahbardirlar. Mana shu o'zimizni Qashqadaryodan chiqqan ulug' alloma Abu Mu'in An-Nasafiyni tafsirlarda shunaqa ma'lumotlar berilgan. Boshliqdir. Qanaqa boshliq? Qanaqa tushunaylik endi boshliq deganini. Li'annahum amirin va nahin kalullat ra'ya lidhalika samu qawwama degan. Chunki erlar xotin kishini buyuradi. Chunki erlar xotin kishini qaytaradi. Chunki erlar uyda hukm etadi. Shuning uchun boshliqlardir degan. Qarangki, erkak kishini oilasiga rahbar qilgan Robbimiz ekan. Shu oyatni ketida aytibdi. Nega erkaklar rahbar bo'lish kerak? Nima ularning shohi bormi? Nima uchun? Ana shuni javobini beradi Allohim. Bima fazzalallohu ba'dahum ala ba'din. Chunki ba'zilaringizdan ba'zilaringizni va umum ayollardan erlarni fazilatli qilganimiz uchun deydi. Mana buni javobi shu. Fazilat. Fazilat degani Xudoni yuqtirishni aytadi, fazilat deb. Iqtidorga aytadi, talantga aytadi, fazilat deb. Erkak kishining iqtidori. Birinchidan erkak kishi baquvvat, hamma biladi uni. Olamga jar solib yotadi-ku, erkak bilan ayol teng, erkak bilan ayol teng. Nega sport normativlarda teng emas? Nega erkak kishi ko'tara oladigan yukni, toshni, vaznni ayol kishi ko'tara olmaydi? Ha, u erkak, ha barakalla. Shuni otini fazilat deydi. Birinchidan erkakni Allohim quvvatli, baquvvat qilib yaratgan. Ikkinchidan sabotlik, sabrlik, chidamlik qilib yaratgan. Uchinchidan, erkak kishini Alloh tabarak va taolo o'zini shariatida, o'zini dinida uni ulug' ekanligini kalomi bilan ifodalagan. Birinchidan, bitta erkakning guvohligi ikkita ayolning guvohligiga tenglashtirilgan. Ikkinchidan, bitta erkakni oladigan meros ulushini ikkita qizga bo'lib berilgan. Uchinchidan hukmni, hukm ahkomlarini bajaruvchi, amalga oshiruvchi, chiqaruvchi bu erkaklar. Endi mana dunyo ko'ryapti, dunyoda notinchlik bo'lib, ayol kishi ham qo'liga qurol olishni boshladi. Lekin birodarlar, aslida urushlar, mudofa etish, hujum etish, vatanni qo'ruqlash mana bu ishlarni Alloh taborak va taolo erlarga buyurgan. Ketida erlar ayollar ustidan rahbardirlar oilada. Chunki Alloh taborak va taolo ba'zi insoniyatning ba'zisidan va umum ayollardan erlarni fazilatli qilgani uchun hammani iqtidori har xil. Birov nonvoy, birov qassob, birov domla, birov shofyor, birov dehqon. Ya kim nima qilgan bo'lsa Alloh qilgan. Alloh aytadiki, mana shundoq fazilatlarni, iqtidorlarni har xil qilib berib turib umum ayollardan erlarni fazilatli qildik. Demak, sanab o'tdikki erkak kishini baquvvatligini, sanab o'tdikki erkak kishini sabotini, sanab o'tdikki erkak kishini Qur'ondagi, shariatdagi obro'sini, hurmatini. To'rtinchisini eshiting. Erkak kishi, muhtaram azizlar, Alloh taboraka va taoloning fazli bilan, Allohning kalomi bilan oilada rahbardir. Yoki ayollardan ularni fazilatini ortiqligini eng asosiy sababi aqli bilan ekan. Hech e'tibor berganmisizlar? Xotin kishidan hech ham payg'ambar chiqmagan. Nega chiqmagan? Hech e'tibor berganmisizlar? Qadimgi olimlarni, ulamolarni ismi shariflarini hech o'qiganmisizlar? Hammasi erkaklaru. Hech e'tibor berganmisizlar zamonaviy bilimlarni egalari kim ekanligini? Albert Einstein, Lomonosov, xohlagan odamingizni ayting.
Hali ben Müslüman alimler tamamını aytayotganim yo'qman. Al-Bayruni, İbn Sina, Al-Farg'oniy. Qaysi birini oling? Nega unaqa? Ana shuni Allohim aytadiki, biz erkaklarni fazilatli qildik. Ana endi boshidan eshiting. Erlar oilada rahbardirlar, ayollar ustidan. Bir, ikkinchidan. Chunki biz odam zotni ba'zilardan ba'zilarini fazilatli etib, umum ayollardan erlarni fazilatli etdik. Bu ikkinchidan. Uchinchisi. Nega bunaqa hamma fazilatni Allohim erlarga bergan desa, ana mana shu yerda aytgan. Va bima anfaqu min amvalihim. Nafaqa qila olsin molidan deb shundoq qildik deydi. Nafaqa so'zi shundan qolgan ekan. Sura Nisa 34-chi oyat. Muhtaram jamoat. Alloh tabarak va taolo bandalariga son-sanoqsiz ne'matlarni ato qilgan. Shular ichida insonga beriladigan solih farzand ne'mati ko'p yaxshiliklarning debochasidir. Solih farzand ota-onasiga har ikki dunyoda maqtov va xursandchilik keltiradi. Uning naslini davom ettiradi. Uni chiroyli, undan chiroyli izlarni qoldiradi. Qur'oni Karimda Alloh tabarak va taolo aytadi: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور يشاء الذكور Osmonlar va yerning hukmronligi Allohga xosdir. U xohlagan narsasini yaratur. Xohlamagan xohlagan kishiga qizlarini hadiya etur, xohlagan kishiga o'g'lirini hadiya etur, xohlagan kishiga har ikkovidan hadiya etur. Yer bilan osmonning egasi Allohdir. O'zi istagan kishiga, bandasiga qiz farzand ato etur. Shetda yabu degan so'zni ishlatgan. Yabu. Yabu hiba etmoqliq, hadiya etmoqliq. Birodarlar, agar farzandni Alloh hadiya qilmasa, kim yarata oladi uni? Qani, shunaqa apparat bormi? Yasab oladigan? Shunaqa texnologiyalar mavjudmi? Yo'q. Aytadiki, biz xohlagan bandamizga qizni berdik, xohlagan bandamizga o'g'lonlarni berdik, xohlagan bandamizga har ikkisidan berdik. Ana o'g'lonni ham beradigan Allohim ekan, uni aralash, quralash, mosh kishiri qilib, erkak ayol qilib beradigan ham Allohim ekan. Va ketida aytganki, va xohlaganimizni aqim etdik degan. Muhtaramazlar, farzand Alloh taboraka va taoloning xos in'omidir. Solih farzandlar iymon keltirgan ota-onalari bilan jannatda birga bo'ladilar. Bu haqida oyat karimada shundoq deydi. Oyatning ma'nosini o'qiyman vaqt e'tiboriga ko'ra. O'zlari iymon keltirib zurriyotlari ham ularga iymon bilan ergashgan zotlarga o'sha zurriyotlarni ham qo'shamiz. Oy. Otasi solih odam, Allohni tanigan odam, ibodatli odam, pokiza odam, birovni haqidan hazar qiladigan odam, o'zi rostgo'y odam, omonatdor odam, insoniyatga bir yaxshiligi bor odam. Bir, uni farzandi xuddi otasini izidan yuradimi? Allohim aytayaptiki, mana shu bobosiga, otasiga qo'shib turib, mana u uchinchisi. Mana usini ham biz mag'firat etganmiz deydi. Esinglardami? Hazrati Musa alayhissalotu vassalom bilan Hazrati Xizr alayhissalotu vassalomni ko'rishganlari bor edi Qur'onda. Sura Kahfda. Esinglardami? Shunda bir voqea bo'ladi. Kemachini o'tkazib qo'ygan kemani Musa alayhissalom bilan ustozlari Xizr alayhissalomni olib o'tib qo'ygan kemani teshishlari, bir 11-10 yashar bolakay Jasur degan bolakayni o'ldirishlari, keyin nurab ketayotgan devorni tiklab qo'yishlari, shunda Hazrati Musa alayhissalotu vasallamga Hazrati Xizr ta'vilini aytib berayotganda bir narsani bahoni keltiradilar. Ey Musa,
Men kemani teşiyetkende seni cehlin çıktı. Bilmedin ki padişah farman bergen edi. Barcha memleketteki kemeler padişahının tasarrufiga o'tkazilsin deb. Men onu teşip ayıplı qilib qo'ydim. Kambag'alni. Molu o'zida turadi. Çünkü bu kemachini ota-onasi solih odamlar edi. Qarang. Solih ota-onani Xizr oldida hurmati bor ekan. Keyingi voqiyada ham men o'sha bolakayni o'ldirganimda achchig'ing chiqdi, ey Musa. Bilmadingki, bu bolakay ota-onasini kuydirar edi, ko'ydirgiydi. Yoshligida tinchitib qo'ya qoldim. Katta bo'lguncha Alloh tabarak va taolo ota-onasi yosh, Allohim unga farzand beradi. Chunki ota-onasi solih odamlar edi. Uchinchi voqiyada ham men devorni ko'tarib qo'yayotganda unga injiding. Bilmadingki, devorni tagida xazina ko'milgan edi. Agar bu noloyiq odamlar, ochko'z odamlar, ochopot odamlar devorni tagidagi yetimlarni tillasini bilib qolsa edi, olib ketib qolishar edi. Men tiklab qo'ydim devorni. To yetimlar voyasiga yetguncha devor ag'dirilmay turadi. Chunki u mana shu yetimlarni o'tib ketgan ota-onasi solih odamlar edi. Voy. Uchta voqiyada ham solih odamlarni farzandi edi. Solih odamlarni farzandi edi. Ey birodarlar, solih odamni farzandi solih otasi uchun hurmati bor ekan. Endi tasavvur qiling. Ham bobosi, ham otasi solih. Shuni navarasini hurmati bor ekan. Ulug'lar aytadi. Kimni asli toza bo'lsa, boqmagin kirdoriga. Bir kuni shar'iy nabiy Mustafoga aylanur. Ota buvasi solih, ota buvasi omonatdor, ota buvasi to'g'ri insonlarni farzandlari mabodo noto'g'ri, qaltisroq, yomonroq harakat qilib qolsa, darrov injimagin. Albatta u solihlarga aylanib ketadi, deyapti ulug'lar. O'zlari iymon keltirib, zurriyotlari ham ularga iymon bilan ergashgan zotlarga o'sha zurriyotlarni ham qo'shamiz. O'zlari iymon keltirib, zurriyotlari ham ularga iymon bilan ergashgan zotlarga o'sha zurriyotlarni ham qo'shamiz. Solih otani farzandi ham solih bo'lib, otasini izidan namozga, otasini izidan yaxshilikka, otasini izidan odobga qarab yursa, navarani ham qo'shamiz deydi. Navarasini ham qo'shamiz deydi. Hey. Hadisda bir gap kelgan. Man batta'a bihi amaluhu lam yusra'a bihi nasabuhu degan. Kimning amali past bo'lsa, nasabi baland bo'lmaydi degan. Mana hammamiz ham o'g'il uylantiradigan, qiz uzatadigan holatlar alhamdulillah. Tevuz zoti yaxshi odamlar. Tevuzotlik odamlar desa puldarroq, amaldarroq odamlarni bolalari bo'lsa kerak deb tushunar edik. Unaqa emas ekan. Allohga iymon keltirgan, iymon ahlini, solih amallarni qilgan odamlarni farzandini yaxshi odamlarni farzandi deylar ekan. Ularga qilgan amallardan biror narsani kamaytirmaymiz. Ularga qilgan amallaridan birorta narsasini kamaytirmaymiz, o'sha solih insonlarning zurriyotini. Har bir kimsa o'z qilgan ishi bilan garovlangandir. Aniga Muhammad ibn Shayboniy xon degan bir odam o'tganlar, bu real shaxs bo'lgan odam, podshoh. Hindistonni birinchi zabt etgan odam Shayboniy, mana shu odam. Xullas, bu odam endi podshoh, ulug' odam.
Hiç külmez egeller. Okeleri var eken, haliki padişahını okeleri hiç hem külmez egeller. Uke padişah, okey hiç hem külmeydi, hiç külmeydi. O da takvadar. Yığlegen, tasbih etken, dua akigen. Bir günü Muhammed Şeybani ettiler ki, eğer kaysi biriler şu meni okamı külgenini korseyler, kaysi biriler okamını külgenlerini, haberini menge yetkesseyler, palan milyon bir hemen divar ettiler. Bu haber bütün halayıkı yayılıp getirdi. Hazreti Muhammed Şeybani Han'ın oteleri bazarda keliyetseler, bir kanarada göç dokanda göç ilk koyup satı etkenmiş. Halis Cahay'a bargen de haha alıp külp kaptılar o. Şeybani'nin okeleri. Vay indi Şeybani'nin okeleri küldü, okeleri küldü. Hemen ya topadan göp gitken. Pülünü derdi de hemen. Birinci bari bu haberi ben eğitemem, ben alemem. Kette pülünü. Hemen yapırılıp barıptı sarayga. Padişahı alem. Hudasızı vade için vade, mene akeyizi külgellerini biz gördük. Beni dokarım aldık ekegen de küldüler akeyiz. Şuna kamı dedi Şeybani, çakırttırdı akesini. Ake dedi, siz külme, sizi deyiz, ne haviyette gamgın yürerdiniz. Mene oler sizi küldü diye yaptı. Ha okey dedi, Muhammed Şeybani. Seni hunrezligin... Kolingni qonga botganligi davlatlarga hujum qilib egallab olayotganlaring va hokazo va hokazo va hokazolaringdan xijolat qilib yurardim. Seni ortingdan men ham dozoqqa kirib ketsam kerak deb. Mana u qassobni do'konni oldiga kelsam endi tushunib yetdim. Qo'y bilan echkini o'zini oyog'i bilan osib qo'ygan ekan. Demak, ukam uchun men javob bermasakanman, shuning uchun kuldim degan ekan. Koy bilen içkini uzun ayağıdan astı degen gep mene şundan koyan. Min yakşını balası bulmasın, min uluğunu balası bulmasın, min salihini balası bulmasın, elbette uzun kılgen işi üçün cevap verecek. Şeriat etmegen, eğer salih insanlı ferzendi bulsa, cinayet kısa günah bulsa keçir var iler deyip, ya ceza verirler. Cennette mabada bazı onalarının makam ve mertebeleri yukarı bulup, onlarının ferzend ve zürriyatları pasrak makamge ege bulup kasalar, onlarının birbirlerine yakınlaştırıp, hursan kılıç maksadı da Allah tebarek ve ta'ala onlarının makamlarını hem kurtarıp, tenleştirip koyadı. Cümeni benden, anası bile bile olsun deyip, balesini ya makamını cennette tenleştirip koyarak. Elbette sağlık ferzendlerini terbiyeleş uz-uzdan bolup komaydı. Aynıysa serpenzend ailelerde bu masuliyet yeni de kette boladı. Elbette şuna kadar yaz yaptı. Otobüveler tezgarisiydi leken. Kaytengi köp ailelerini ferzendindeki bollar odoplik rak. Kemrak, akukelik, opasingilik bu ise sal irke rak. Tantıqqa moyildiroq. Ayniqsa serfarzand oilalarda bu mas'uliyat yanada katta bo'ladi, chunki har bir bolaga alohida mehr, e'tibor va qarov kerak. Ya avu mujimi u itmi u oldiga suyang tashab qo'ysang, go'shtni tashab qo'ysang yotaveradi. U qo'y mi, mol mi, oldiga hashak bersang yeb, kavshanib yotadi u odam, u unga qarash kerak. Umuman olganda bola tarbiyasiga ota-ona birgalikda hissa qo'shishlari zarur. Dinimiz otaga bolalariga nisbatan ham moddiy, ham ma'naviy burchlarni yuklaydi. Dinimiz ham moddiy, ham ma'naviy burchlarni yuklaydi erkaklarning zimmasiga, gardaniga.
Yani ota ona farzandlarını yedirişi, içirişi, kiyintirişi ve uy-joy bilen ta'minlashi vojibdir. O'g'il bolalar voyaga yetguncha, qizlar turmushga chiqquncha otaning zimmasidadirlar. Hozirgi joriy qonunlarimizda ham xuddi shunday. Alhamdulillah wal minnaki shariatimizda ham shunday. Bu haqida oyati karimada aytadi. Oyatning tarjimasini o'qiyman. Ya'ni ularning onalarini me'yori oziqlantirish va kiyintirish otalarining erining zimmasidadir. Bu yerda alal mavlud degan so'zni keltirgan. Bolani tuqqan onaga qo'shib ham onani ham bolani yedirmoqliq, ichirmoqliq, moddiy, ma'naviy e'tibor bilan ta'minlash erkak kishini burchi ekanligi anglatilmoqda, tushuntirilmoqda. Bu oyayi karima erning zimmasida ayolning nafaqasi vojib ekanini ochiq-oydin bildirmoqda. Bolalarning nafaqasi vojib ekaniga esa ishora qilmoqda. Ya'ni oyayi karimada ota deb tarjima qilingani al-mavludu lahu kalimasi bola uning uchun tug'ilgan kishini ma'nosini beradi. Al-mavludi mavlud degan so'z muayyan odam uchun tug'ilgan. Kim uchun tug'iladi? Ota uchun. Otani zurriyoti. Xalqni ichida yuraverganingizdan keyin ba'zi mo'min musulmonga ixlosingiz oshib borar ekan va ba'zi holatlarda ichingiz ezilib qolar ekan. Mana shu o'zimizni yangi toshmaydi bo'layotgan ish. Qo'shnimmi kelinlarini tug'ruxonaga olib borishga to'g'ri keldi. Ancha yillik gap. Shu paytda alaga abet qilish uchun tushki ovqatni, kunduzgi ovqatni yeyish uchun uyga kelaman-u, shu holat yuz beradi-yu, yuringlar, yuringlar deb men ham tug'ruxonaga mashinani haydayman. Borib borsak, u kelin olib kirib ketdi-yu, hovlisida janjal. Hoy, hoy, hoy birodarlar, nima janjal? Aman bunaqa kelin menga kerak emas. Qaynana aytibdi. Nima kerak emas? Nima janjal? Hech aqlim yetmayapti, hech. Erkak kishi turibdilar, u kishining ozgina manetda jullari ham bor. Mo'ylov deb mo'mindagi narsaga aytadi. Mo'minda bo'lsa, u mo'ylab bo'ladi. Mo'minda bo'lsa, soqol sunnat bo'ladi. U kishinda jun Men bunaqa xotin, uchinchi qiz tug'ishi. Yo tavba. Birodar, alhamdulillah yo'qmi? Allohu akbar demaysanmi? Allohni yaratganiga e'tirozing bormi? Xudoy tabaraka va taolo berganini inkor etasanmi? Mana kufr nima? Xuddi o'shaning teskarisini eshiting. Ana shu o'zimiz ittifoqda turadi. Endi eshitib qolsalar xafa bo'lmasinlar. O'zlaridan bu gapni gapirish uchun litsenziya olib olganman o'zlaridan. Qoraqa keling. Ha, keling. Assalomu alaykum. Murojaat qilyapti. Palon kuni aqiqa qilamiz, shunga shu marhamat. Ha, xo'p, xo'p, xo'p. Nabaragami? Yo'q, yo'q, qoraqa o'zimga. Nechinchi farzand bu? Ha, 6-chisi, 6-chisi. Ismlari nima bo'ldi? Palonchixon, qiz bola bo'ldi. Voy Allohim umriga, rizqiga, iymoniga barakot bersin. Mana 6-chi qizligan bo'ldik, alhamdulillah qoraka deb kulib turibdi-ya. Bu ham shu 20 yillik gap. Endi eng qizig'i, shu odamning qizi uzatilmagunimizcha bizni uyimizda janjal aramadi. Qoraka siz o'rtaga tushing, qizini menga bersin, qizini menga bersin. Eshigini tega odam. Qizini menga bersin, qizini menga bersin. Hammani pelidan ekanda. Hammani pelidan ekan. Uchta Alloh taboraka va taolo farishtada qilib qiz bersa, unga kerak emasmish. Qana qilib namoz o'qiysan? Qana qilib qo'lingni duoga ochasan?
Kana kılıp senin ismin, Müslümanların ismi bilen bağlanadı. Nauzan billahi min zalik. Eğer mana şu halet, o şey taşmide korulgan halet, eğer bir tavba tazarru okumagan bosa, eğer şunaki insanların korkmasak, salamam yok ona kadar ki. Allah bergen narsani to'sayu unga kerakmasmiş. Yigitni yoshi yosh desangiz, uni onasichi. Qo'sham o'zi ham ketib yuborgan, valla sapitni roliga o'xshaydi. Aql yo'q. O'zingchi o'zing, ona san ham ayol kishisan-ku. O'zingga o'xshagan uchinchisi tug'ilibdi, iloyo senga o'xshamasin. وَمَنْ لَمْ يَشْكُرْ عَلَى نَعَامِي وَمَنْ لَمْ يَصْبُرْ عَلَى بَلَائِي وَمَنْ لَمْ يَصْبُرْ عَلَى قَضَائِي فَلْيَخْرُجْ مِنْ بَيْنِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَلْيَطْلُبْ رَبًّا سِوَاهُ فَمَنْ لَمْ يَصْبُرْ عَلَى بَلَائِي وَمَنْ لَمْ يَشْكُرْ عَلَى نَعَامِي وَمَنْ لَمْ يَرْضَ عَلَى قَضَائِي فَلْيَخْرُجْ مِنْ بَيْنِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ فَلْيَطْلُبْ رَبًّا سِوَاهُ Allah'ım eytedi. Bendeler, kim men bergen nametlerge şükür keltirmese? Bendeler, kim men ölçap bergen takdirge razı bolmese? Bendeler, kim men yübergen belalarge sabır etmese? Yer bilen Osmanlı ortasından çıkıp gitsin. Oşa bende. Ozige başka perverdigar izlesin derken. Chunki nasab otadan hisoblanadi va bola tug'ilishi bilan otaga bir qancha haqlar sobit bo'ladi. Endi nafaqaga shaq berilyapti. Yana oyati karima keltiriladiki, surai taloqning 6-oyati ma'nosi. Bas agar taloq qilingan ayollaringiz sizlar uchun bola emissalar, u holda ularning haqlarini bering. Mana shu joyini eshiting endi. Taloq qilgan ayolingiz sizni bolangizni emiz berayotgan bo'lsa, taloq qilgansiz uni. Lekin uni qo'ldagi bola sizni bolangiz. Uni haqqini bering. Birodarlar, mana shunaqa bir ishlar bo'ldiki, shunaqa bir yomon ishlar bo'ldiki, rahim shafqat qilib o'sha ayolga uylanadi birov bir mo'min musulmon. Shu bir uy oberadi, bola tug'ilishi bilan o'sha mo'min musulmonni o'zini haydab yuboradi. Hey, senlarga olingan bu joy. Yo'q. Menga joyini o'zi kerak edi. Bo'ldi mana. Va farzandimni ber. Farzandim meniki. Yo'q, bermayman farzand. Shu farzandning orqasida otasini ushlab olmoqchi u. Mana nima uchun ikkinchi nikoh, uchinchi nikohni nimaga o'qimasligimiz asosiy sabablardan bittasi. U ish bitgandan keyin bo'ldi, o'zing ko'chada qolasan, birodar. Bolang unda qoladi. Nimaga unda qoladi? Sani narsang kerak unga. Qo'lga tushibsan. Lekin vaqt o'tishi bilan gastrol tugaydi. Odam qariydi, xaridor kamayadi, ana undan keyin esiga tushadi, undan keyin kechib o'ladi. Xullas birodarlar, Qur'oni Karimda keltirilayotgan haqiqatlar mo'min musulmonni azaliy va abadiy saodatga erituvchi haqiqatlar hisoblanadi. Bu oyati karimada hatto er xotindan ajrab bola onasidan turganda ham onasi bilan turganda ham nafaqani ota berishi ta'kidlanmoqda. Taloq qilgan taqdiringizda ham o'sha sizning farzandingiz bo'lgani uchun uni nafaqasini berishingiz ta'kidlanadi. Bugun kunimizda esa ba'zi otalar ajrimdan keyin onasi bilan ketgan bolalarini ta'minlashdan bosh tortadilar. Alimentchilar deydi-da.
Baş tortadılar. Bolalar uchun ajratilgan nafaqa puli alimentni to'lashdan qochadilar yoki xiyla qilib kamaytirishga harakat qiladilar. Vaholanki ota sifatida farzandlariga o'z vaqtida nafaqa berish, agar aliment yetarlik bo'lmasa, unga qo'shimcha qilish haqiqiy musulmonning ishidir. Ana agar haqiqiy musulmon bo'lsa, o'sha nafaqasini, bolani nafaqasini emizgan onasini haqqini berib boradi. Shu nafaqa deb shuni aytadi. Ya'ni nafaqani bunaqa jihatlari ham bor. Abdulloh ibn Amr radhiyallohu anhu ozod qilgan quli unga Abdulloh ibn Amr. Abdulloh ibn Amr As ibn al-As bu kishi. Hozirgi Misrni Basatin degan qabristonida Hazrati Sahobiy al-Jalil Amr ibn al-As radhiyallohu anhu ko'milganlar. Hazrati Amr ibn Juhamini qabrlari ham o'sha yerda yonma-yon. Kichkina bir to'rburchak joy. O'sha kishining rivoyatlari. Bir boy Baytul Maqdisga Maqdisda turmoqchiman. Bir oy Baytul Maqdisda turmoqchiman dedi. Abdulloh undan oilangga birar yetadigan narsa qoldirganmiding? Amr ibn al-As u kishini Suriya tomonda ko'rib qolyapti, tanishini. Ha, palonchi yaxshimisan? Palonchaga yaxshimisiz? Bir oyda Alloh taboraka va taoloni baytida turib ibodat qilishni qasd qilib keluvdim. Shunga keluvdim Baytul Maqdisga. Oilangga u narsa tashaganmiding? Desalar haliga odam ahamiyatsizlik bilan. Ha, u bu narsa olib kelib bergan, mana endi amallab turadi, endi bir oydi vardı. Devdi. Yo'q dedilar Abdulloh ibn Amr As ibn As. Abdulloh aytdi, oilangga qaytib, ularga yetadigan nafaqani qoldir. Men payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan eshitganman. Kafa bil mar'i innama an yudayya man yaqut. Men Rasulullohdan hadis eshitganman. Qaysi kishi oilasiga, nafaqasiga be'etibor ekanligi katta gunohi uchun yetarlikdir. Ya'ni bolasini boqmagan, onasini boqmagan erkakni odam o'ldirishi shart emas ekan. Qimor o'ynashi shart emas ekan. Zino qilishi shart emas ekan. Shuni o'zi qimordan, shuni o'zi odam o'ldirishdan yomon ekan. Nima qilyapsan bu yerda? Oilangni tashab bu yerda nima qilyapsan Suriyada? Taqsir ibodat qilgani kelganman. Biroq ibodat qilaman ketaman. Oilangga bu narsa qoldirganmiding? Ha, bor edi bu narsa. Qayt orqangga. Rasulullohdan hadis eshitganman deb mana shu hadisni aytib bergan ekanlar. Vaqt bo'lib qoldimi? Hamman oldiga chiqib domladan duo so'rab yubdi. Keneys Emiratda ishlab, mashinani olib berdilar. Bir duo qiling. Qo'ling sin tushadi-ku uni duo qilsang. Keneym Emiratda ishlab, senga mashina olib berayotgan bo'lsa, sen nima qilib yuribsan? Buni o'ylash kerak erkak kishi. Otaning ma'naviy vazifalaridan eng muhimlari bolaga chiroyli tarbiya berish. Unga din, diyonat, ilm, ma'rifat, halol kasb o'rgatishdir. Eng birinchi burchlardan chiroyli ta'limini, tarbiyasini berish. Bolani ham ma'nan ham jisman sog'lom o'sishini ta'minlash kerak. Nafaqat yemoq, ichmoq, ham jisman ham ma'nan sog'lom bo'lib yetishishini ta'minlash kerak. Hazrat al-Buxoriydan bir hadisni keltirganlar, hadisning ma'nosini o'qiyman. Ota o'z bolasiga chiroyli odobdan ko'ra ham yaxshiroq narsa qoldirolmaydi. Ha, bolalarga mana falon sotiq imorati bilan qoldirdim. Ha, xo'p. Mana zo'r mashinalarni ham bolalarniki, ha, xo'p. Ana yerda shaharda bir ikkita domlar ham bor, u ham menga, xo'p,
hamma shu bolalarnik. Yo'q. U bolalarnik emas, u janjallikki u. U o'rtada katta bir qonlik, xudo ko'rsatmasin, bir urush, janjal bo'lishi mumkin bir holat u. Lekin odob qoldirsa-chi? Lekin odob qoldirsa, unga hech narsa yetalmas ekan. U qoldirgan narsa, u bergan farzandiga bergan ta'limi, tarbiyasi har qanaqa mol-mulkdan yuksak ekan. Muhtaramazlar, nihoyatda go'zal mavzu bo'lgan. Nihoyatda dolzarb mavzu bo'lgan. Lekin hozir buni hammasi shu soatni ichiga sig'maganligi munosabati bilan mavzuni shu joyda to'xtatamiz. Inshaalloh kelgusi jumalarda yana bir mavzularga qaytamiz. Ey Allohim, bandangimizda gunoh qilamiz. Bandangimizda esimizdan chiqadi. Ey Allohim, tavba qildik. Bizga omonat qilib bergan ahlilarimiz, ayollarimiz, bizga omonat bo'lgan farzandlarimizni, ta'limlarini, tarbiyalarini, moddiy va ma'naviy ozuqalarini berish baxtini barchamizga nasib etgin. Bu mavzuga yana qaytajakmiz inshaalloh. Bandani boshi Allohning toshi. Demak, bandasini peshonasida nima bo'lsa, shu bandasi shuni ko'radi. O'zimiz ham yaqinda operatsiya bo'lib chiqdik. Shu o't qopini olib tashlashga to'g'ri keldi. Aytmoqchimizki, birodarlar, yaxshi ham odamlarni duo qilardim, iltimos qilganda. O'zim ham bir kuni duoga muhtoj bo'lib qolishim. Shuning uchun birodarlar, shu palonchi bemor ekan, tugunchi kasal ekan desa, ichimizda Allohim shifo bersin deb qo'ysak, savobi ulkan bo'lar ekan. O'sha holatga tushganimizda o'zimizga ham yengil bo'lar ekan. Subhana rabbika robbil izzati amma yasifun va salamun alal mursalin walhamdulillahi robbil alamin. Amin. Allohim, buyuk jumolar, buyuk kunlar, ulug' tunlar, ulug' tonglar, mana shuncha mo'min musulmon alhamdulillah sani amring farmoning jumoni o'qiymiz deb keldik. Iloho Allohim, bizdan ijobat qilgin. Ajrlar, savoblar bergin. Allohim, mushkul ishlarimizni oson etgin. Hojatlarimizni ravo etgin. Dardi borlarga davo bergin. Ranji borlarga shifo bergin. Operatsiya stolida yotgan, amaliyot stolida yotgan onaxonlar, otaxonlar, bolalarga Allohim o'zing shifo bergin. Uni operatsiya qilayotgan doktorlarimizga o'zing najot bergin, muvaffaqiyat bergin. Allohim, baxtlari ochilmasdan turgan o'g'lon qizlarimizni baxtlarini bergin, saodatlarini bergin. Allohim, sani amring, sani farmoning, sani baytinga moddiy, ma'naviy hissa qo'shayotgan mu'minu mu'minotdan qabul qilgin, ijobat qilgin, ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergin. Iloho Allohim, hammamizga yaxshi amallarni dunyoda va oxiratda nasib etgin. Bu otamga yetib qolar savobi, onamga ham yetib qolar savobi deb qilyapti. Iloho, o'tib ketgan otalari, onalarini Allohim ushbularni savobidan bahravar aylasin. Muhtaram azizlar, mana katta ishlarni, katta bir tashkiliy masalalarni, katta bir o'zgarishlarni, bir obodonlashtirishlarni arafasidamiz. Allohim, vatanni tinch etgin. Yurtimizni obod etgin. Kundan kunga, soatdan soatga iloho Allohim, iymon sari, dinimiz, odob sari yurib borishimizni Alloh barchamizga nasib etgin. Allohumma inna nas'aluka as-sihhata wal amanata wal iffata wa husna khulqi wa rida'a bil qadari. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صلِّ وسلِّم وبارك عليه بفضلك وكرمك برحمتك يا رحمة.